Akajon, nima ish qilish kerak? Новостройка дом qurish kerak. Bo'ldi, quramiz. Biz ustalar bilan любой narsa quramiz. Burj Xalifani oldiga aptekani biz qurgan. Manga qara, o'zi дом qurishga puling bormi? Ha, odamlar pulni yig'amiz, o'zini puliga qurib beramizda. Ko'pchilik shunaqa qilyapti-ku o'zi. Ya, to'g'ri lekin. Manga qara. Дом qura olamizmi o'zi? Ha, molxona qurganmiz-ku. Дом ham molxonada qurilyapti-ku. Raqsi, raqsi. Sen nima qilyapsan, ganduras? Ha, kovlayapman. Ha, tuprog'ing manga tushyapti-ku. Ha, nima qilay unda man hozir? Bu yoqdan kovla. Ha, bu yoqdan kovlash kerak. Ha, bor. Ha? Endi saniki maniki tushyapti-ku. Haqiqatdan, ey. 50 50 kalla ishlamayapti. E, давай, давай. Uy qachon bitadi? Ha, mana kotlovan ishlari bo'lyapti hozir. Ha, uylarning oti nima? E, oting nima edi? Tavakkal. Ha, Tavakkal Gardon. Tavakkal Gardon. Zilzilaga qimirlamaydimi? Конечно, 9 ballgacha chidaydi. Manga qara. Shu zilzila biladi-ku, o'shani balini kim qo'yadi? Hakamlar hayot qo'yadi. Ravshan Ermatov ham qo'yadimi? U ham hakam-ku. Ha, man qayerdan bilaman? Toshkentga faqat 4 qo'yadi-da, 5-6 qo'ysa bo'lmaydimi chiroyli-ku? Nima bu? Dinamit. Shuni зажигалка bilan yoqasanda, paxirni ichiga tiqasan, bitta portlaydi, kotlovan tayyor bo'ladi. Yo'q. Ma tez tiq. Oldinga keking. Bo'ldi, bo'ldi. Чётки, чётки! Зажигалка qani? Paqirga tiqdim. Dinamit topib keldingmi? Ha, nima bo'ladi? Enangni yeri bo'ladi, qara nima bo'lishini. Qara! Bizni uy nechinchi etaj? 34-etaj. 34-etaji kecha sotmaganmidi? 5 ta odamga sotdi. Mashka. Bu uylaringizni kadastri chiqdimi? E, kadastr chiqdimi? Kadastr nima edi? Tilla menimcha. Ay yo'q, yerda nima chiqsa sizlarniki degandingiz-ku, kadastr chiqsa bizniki bo'ladi. Hey dada, bularingiz g'irt мошенник-ku. Undan ko'ra Sergeli Qumariqdagi Tavrabdan olsangiz bo'lardi-ku shu uyni. Yonida aeroport bilan metro ham bor. Yo'q, ey. Ha, remonti ham tayyor, kadastri ham bor. Shundoq kirib yashardik dada. Ulim pulim yetmaydi-da. Dada, boshlang'ich 25-30% pulini to'laymiz. Yetmagan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lab yurardik. Uyni ham nomingizga сразу o'tkazib berardi. Nima bular o'zi? Jiddimi? Tavakkal, kadastr chiqdi-yu. Aka, kadastr olmaysizlarmi? Kadastr? Biz kadastr olmaymiz, tilla olamiz. Bizda kadastr bor edi-da. Oling. Raqsay, raqsay, mahkame.